Assalomu alaykum qadrli go'zallar, yaxshimisizlar, sog'om bo'lmasizlar? Kayfiyatlaring yaxshimi, kunlaring yaxshi o'tyaptimi? Juda ham ko'p mahsulotlar bor, juda ham ko'p ayollar bor, juda ham ko'p qizlar bor, yuzlarida poralari bor. Shundan bo'y gapni boshlashim kerak edi. Poralarni qanday qilib yo'qotsa bo'ladi? Poralar umuman yo'qoladimi? Yo'q, poralar hech qachon yo'qolmaydi. Poralar bu sizning genetikangizdan, ya'ni sizni shu genetikiy tomondan sizga berilgan narsa bo'ladi. Shuning uchun siz hech qachon poralarni yo'q qila olmaysiz, lekin to'g'ri yuzingizni parvarish qilsangiz, makiyajdan to'g'ri o'chirsangiz, yuz parvarishiga AHA kislota yoki BH kislota shunaqa narsalar, aktiv narsalar ishlatsangiz, albatta poralaringiz kengaymaydi-da. Keyin ma'lum bir miqdorda to'g'ri parvarishdan keyin qisqargandek kichkinaroq ko'rinadi, lekin butkul yo'q bo'lmaydi. Doim siz bilan umringiz oxirigacha birga bo'ladi. Nimaga aytayapman? Chunki har xil kosmetik vositalar bor-da, mana poralarga qarshi vositalar bor. Ha, ular ham yaxshi, ozgina qisqartirishga, o'sha porani ichidagi har xil moddalarni, kirlarni chiqarishga yordam beradi. O'shuning uchun ham keyin pora qisqargandek ko'rinadi, lekin poralar butkul yo'q bo'lmaydi. Bunga nimaga gapiryapman? Shunaqa reklamalar bor-da. Kosmetika magazinlarda, umuman kosmetikalarda rasm qilib qo'yishgan bitta qiz poralik, keyin yonida doy posli qilib qo'ygan, umuman porasi yo'q, silliq. Bu Photoshop. Photoshop qilingan rasm bo'ladi. Shunga ko'p qizlar shunga uchib, o'sha mahsulotni olib ishlatishadi. Yoki yana bitta narsa bor-da. Yaqinda bitta qiz tashadi, Xitoyda penkasi. Doy posli qilib qo'ygan, oldin qoracha bo'lgan ekan. Keyin penkani ishlatganda oppoq bo'lib qopti. Oppoq rang. Tasavvur qilasizmi? Terini rangi oqarib ketgan. Bunaqa hech qachon bo'lmaydi. Siz teringiz rangi qanaqa bo'lsa, siz o'shnaqaligingizcha qolasiz. Shuning uchun har xil reklamadagi har xil rasmlarga uchib, misol uchun o'sha penka 35 ming turar ekan, 35 minglik penkadan nima kuch mumkin? Oqartirish hech qaysi penka birinchi navbatda yuzingizni qanaqadir mana misol uchun men bug'doy rangman, oppoq qizlar bor, shunaqa bo'lib qola olmayman hech qachon. Shunaqa qilib qo'yapti-da u penkani rasmida. Keyin narxi 35 ming. 35 minglik penkani ichida albatta CLS yangi sulfatlar bo'ladi. Sulfat yuzni quritish xususiyatiga ega, parabenlar ham bo'ladi. Chunki arzon narsaga hech qachon ishlab chiqaruvchi qimmat vositalar qo'sha olmaydi. U o'zi 35 ming bo'lgan bo'lsa, u olib kelishida 20 ming, 25 ming bo'lgandir. Ishlab chiqarayotganda 15 ming bo'lgandir. Zavoddan chiqayotganda 15 minglik xomashyo ishlatilgandir. 15 minglik xomashyoga sovunga yaqin strukturasi, sovunni pH-iga yaqin bo'lgan, sovunda bo'lgan moddalar unda ham bo'ladi. Shuning uchun 35 mingga penka olgandan ko'ra sovunda yuzini yuvib qo'ygan ham bir xil bo'lib qoladi-da. Shuning uchun penkani ham sal sifatlirog'ini, pH balansi 5.5 ga tengligini olishga harakat qilish kerak doim. Yuz qurmasligi uchun, yuz sho'rlashmasligi uchun, yuzga zararli bermasligi uchun, yuzni pH balansi buzilmasligi uchun shunaqalarga e'tibor berish kerak.